Mana aziz obunachilar, Buxoro avtomobilbozoridan Captiva Malibu Tracker avtomashinalaridan qatoridan videolarimizni boshladik. İlk avtomashinamiz Tracker avtomashinasi, oq rangdagi. Avtomashinamizning motor xonalarini ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana konditsioneri bor, avtomashinamizning ABS-lari bor, motori 1.8 aka. 1.8 motorda. 5000 ha, shuma yurmagan ekanda 5000 ta bo'lsa. Pepsi'sini radnoy saka diskasi, razmerlari necha bo'lsa bu kishining aka? 18 55 ga 18. Shumka bo'lmagan avtomashinamiz. Eshiklarimiz knopkada, chiqorlar kiygizilgan. Qo'yish. Mana 7 de polda tashalgan mana salon qismi, korobka avtomat. Mana ichki salonda. Endi sotsadoringiz foiz garantiya beradi. Semirmoqchimisiz, ozmoqchimisiz, soch soqolingiz qalin qilib chiqarmoqchimisiz, 5%, 10%, 15% minoksillarimiz hamda qo'shimcha rolik vitaminlari bilan. Ulumdan boshqa barcha tarkibida o'g'iluvchi alqadaray mahsulotlarini, oqargan sochlarni qoraytiruvchi mana bunday shampunlarni Sog'liq Sado internet magazinidan xarid qilishingiz mumkin. Protein, gener, aminokislotalar, barcha sport turidagi ozuqalar Sog'liq Sado internet magazinida. Siz hali ham vitiligo psoriasis kasalliklaridan aziyat chekasizmi? Bularning barchasini Sog'liq Sado internet magazinidan xarid qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Sog'liq Sado internet magazini doimo xizmatingizda. To'liq ko'rinishini ko'rsatib o'taman. Agar bir kishi uchun maza qilib minadigan ne katta, na bir kichik mashina. Aka yili 2019. Yurgani 5000 ta, kraskalari qanday? Kraskasi radnoy. Kraskasi radnoy. Pulni nech pul deyapsiz? 18. 18 savdosi bor. Vikup variant barter qaysi biri aka? Avtokredit qilib berasiz menimcha. Shu bankdan chiqor bo'lasiz-ku. Mashin bankga zalobga turadi oladigan odamga. Vikup barter ham bormi aka? Mashinimiz ol Gentra Cobalt nimalarga? Ha, Spark. Sparkka barter bor deyapti. Telefon nomerini aytinglar. 99. 99lik 704 97-29. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, oppoq rangdagi Tracker. Mana aziz obunachilar, sizlarga Malibu'dan ko'rsatib o'tamiz. Malibu 1-lardan ko'p obunachilarimizning talab va istaklariga binoan Malibu 1-lardan ko'rsating, o'tkirdik deganlar uchun mana avtomashinamiz motori ishlab turibdi. Konditsionerlari bor avtomashinamizda, motor xonalari bor. Kamchiligi yo'q mashinani. Diskalar saka qo'yilgan 245 ga 50 R18. Shunga bo'lgan ekan, ha? 74500. Eshiklar knopka, yurgani 74000 ekan mana. Salonlar koja, ha? Full monitorlar bor. Qancha berdi mana bu? 13000 qancha dedilar? Mana. Zapaslar tushmagan, davriyat balon kulishlar mana. Bor. Benzinda ekan avtomashina. Kraskalar toza mi aka? Ha, bamper endi detalga kirmaydi. Yurgani 74 mingta. Kraskasi toza. Qo'yish. Pulini nech pul deymiz aka? 13700 deyman, kelishtirib beraman. Ha, 13700 savdosi bor. Vikup variant barter qanaqa? Yo'q, naq. Barter ham yo'qmi? Ha. Naq deyaptilar aka. Keragi yo'q. Qaysi nimani mashina? Shaharnimi yo Buxoro? Buxoro shahar. Buxoro shahrini mashinasi, ha? Telefon nomeringizni ayting aka. 91lik 440 00 39 00 39. Mana telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Mana
obunachilar sizlarga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Captiva'dan ko'rsatib o'tamiz. Captiva avtomashinamiz. Kondisionerlar bor avtomashinamizda mana. Motor xonalari. Malibu 4. 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Diskalari mana. Rezinalar diskalari. Rezinalar holati ham zo'r. Mana eshikli knopka chuqurlar kiygizilgan mana. Captiva. Kichik salonlari, audio sistemalari, monitorlari. Qiziq chiqdi. Sog'lom. Qiziq. Fedaka agar realni qarab olaman. Bozor omadida kelgan, ayman navis bo'lmay. Mana shu salonlar. Nachi xana Bu kişi 300'de. 300'de yürüyen ha? Kraskalar toza? Toza, konuları. Hı-hı. Pulu ne çöpülüyor musun? 26'de. 26'de. Kamu bor ha? Hı. Barter, Vikup, kanay? Farkı yok. Farkı yok ha? Kusurlu olan. Hı-hı. Telefon numar aytın. 93'lik. 689. 37-73. 37-73. 37-73. Bana şu telefon numarlarına telefon kulasla kimge makul bilsem Malibu. Captiva 4. Aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Malibu avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Bu turbo emas, ha bu? Yo'q, 2.4. Malibu 2.4 motor, Malibu 2. Berlarga ham svetcha bo'lmi bularni? Ha. Diskalari. Shu razmer 225 ga 60 R17. Mana panoramali tom. Panelovkaga ruxsati bormi? Dekabrgacha. Knopka. Mana. Ichki salonlari. Nima 100 talik? 100% likmi? Necha mingda yurgan bu? 53 mingda. 100% lik panelovka dekabrgachami? Dekabrgacha ruxsati bor ekan. Panelovkani. Malibu Turbo. Paskela tushmagan ekan. Mana avtomashinamiz to'liq ko'rinishi. Xo'sh, yili nechi buni? 18. Yili 18, yurgani 53 mingta. Puli nechi pul deyapsan? 25,5 deyapsiz, kelishtirib beraman. 25,5 savdosi bor, ha? Ha, VIP variant barterlar qana? Yo'q. Naqdga. Telefon nomer. 98'lik 774 80'ı 10. Mana şu telefon numarayla telefon kılarsınlar kimge makul bese Malibu. Mana aziz obunachilar, sizlarga Epica'dan ko'rsatishga devam etamiz. Epica avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan oq rangdagi Epica avtomashinamiz. Mana 6 silindrlik 3.2 motor manimcha. Kondisionerlari motor ishlab turibdi. 4-chi pokolenya metan. 4-chi pokolenya metan. O'zining radnoy sakalari, rezinalar holati o'rtacha. Eshiklar knopkada. Mana. Endi karabil. Chiqollari bor, korobka mexanika. Avtomashinaning orqa salonlari, kondisionerlar ishlab Look bor avtomashinamizni. Toq ochik. Mana mashinaning to'liq ko'rinishi. Metani bori. Mana metan gaz balon 100 talikmi to'g'a? 100 talik metan. Zapaskalari mana.
Teluk görünüşü. Doğru bu. Yılı 11. Yürgen ne işte? Yürgen'i bir kuruk. Kraskalar kanay? Onur Adnoy. Pulu neç pul diyor siz? 9000 bölüş ha? Barter var mı? Nakka mı? Tolka. Moşin namangan nomer ekan. Problem bo'lmaydi, bir şeydan bitadimi? Biz nomizga. Ha. Telefon nomeringiz ayting. 90lik. 299 09 11. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasiz, kimga ma'qul bo'lsa. Mana hisobini ashlasiz sizlarga. Captiva 4 lardan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Captiva 4 avtomashinamiz. Oq rangdagi. Avtomashinamiz motor xonasi, konditsionerlari bor mana. Motor xonalari ajoyib holatda. Iskala radna o'ziniki. 245 ga 60 R18. Bar edi aka. Kalta betamli bo'jim bar edi trafikni mana mer. Eshikli knopka chiqolla. Monitorlar, qo'yish audio sistemalar. Tut gitmeyin. Manayızlar. Tölük görünüşü. Kap divanı. Aka. Yili 18 yurgan. 18 yurgan o'yida chiqqan 26 000 o'zini yurgan, ha? 26 000 yurgan yili. 26 000 dollar. Ha, naqd 26 000. Ha, Vico variant barterlar qaray. Variant yo'q aka. Barter bor, ha? Barter bor. Ha. Kraskalar toza, ha? Toza aka. Telefon nomeringiz ayting. 91lik 441 70 70. 91lik 441 70 70. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Captiva 4.